assalomu alaykum aziz yurtdoshlar man uchun qadrli bo'lgan aziz muxlislar yaqinda Q uh, salon qilayotgan orsiz Q to'ralar to'g'risida bir she'r yozguvdim internet tarmoqlarida tarqalib ketdi ko'pchilik juda ham minnatdorchilik bildirdi rahmat kattakon uh, ko'pchilik yana har xil temalarda she'r so'rashdi ko'pchilikni talablariga binoan bir dolzarb mavzu ko'tarib bitta she'r yozdim hozir sizlarga o'qib bermoqchiman o'zgalarning yutug'in ko'rib hasaddan yuragi poralar o'zi emas o'zgaga bermas salom sizga ichi qoralar hech qachon to'xtamang chaynashdan g'iybat o'chog'ida qaynashdan to'xtamang yomonlab sayrashdan gazni bosing ichi qoralar omad kulib boqsa bizlarga alam qilyaptimi sizlarga davleniya oshib ikki yuzlarga battar bo'ling ichi qoralar kavlashda eng zo'r o'zingizda sehrli cho'p bor qo'lingizda bo'ldida endi qo'yingizda uyalingda ichi qoralar sizga g'iybat shuncha shirinmi yoki ko'rolmaslik irimmi insonning qadri bir tiyinmi hadis o'qing ichi qoralar bizga to'y kelsa sizga aza qiynalib qolsak sizga mazza qalbingiz ham chirigan toza kengroq bo'ling ichi qoralar biringiz ikki bo'lmas qarang doim asablaringiz tarang ko'zingiz ko'r quloqlar garang davolaning ichi qoralar ko'rolmaslik darddir bedavo hozir ko'p tarqalgan bu vabo mayli bir kun topilar davo tuzalarsiz ichi qoralar orqadan chaynaydi nomardlar yuziga aytadi chin mardlar burgutdan berkinar kalxatlar qo'rqoqmisiz ichi qoralar qalbi pokka berarkan olloh ko'rolmaslik bu katta gunoh hoziroq deng astag'firulloh yaxshi bo'ling ichi qoralar uzr yashirolmay qahrimni azgina sochdimda zahrimni boshqa chiqarmanglar jahlimni odam bo'ling ichi qoralar sog' bo'linglar salomat bo'linglar